Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan Kosmos. Bugungi videomizda yana car parking o'yinini ko'ramiz. Bugungi car parkingda qisqaroq bo'ladi, juda ham qisqa. Nimani ko'rsatmoqchiman? Birinchi navbatda qanday qilib do'stlarni birga o'ynash uchun qanday o'ynash kerakligini ko'rsataman do'stlar. Chunki ko'pincha to'g'ri bitta obunachini umuman qo'ymadi. Qanchada chiqarasiz, tezroq chiqaring deb xullas majbur qildi. Shuning uchun ofisdan do'stlar kechikmoqda. Men eski akkauntimga kirib oldim, lekin men tuning qilgan Mercedes oddiygina xuddi Mercedesdan bo'lib qopti xolos. Ya'ni shuncha tuning qilganim ketib qopti. Qaranglar, onlayn joyga kiramiz va bu yerda mana o'ng tarafda qarasizlar, davlat droga ID deb qo'ygan, tepasida esa mana meniki Cosmos ID 2 nuqta qo'yib, 2 nuqtani yozmaysizlar, 233 40 10 deb tersalaring, keyin do'stlaring chiqadi. Va yo'g'ini bilmadim, chunki menda ichkim ID'si yo'q edi. Ichkimnikini bilmasdim, shuning uchun men hozir tavakkal qilib yozib ko'raman. Masalan, boshini deylik 2 deb yoza qolamiz, ya'ni keyin yo'g'iga keyin xohlagan raqam deylik 43. O'g'ini yana 43 bo'la qolsin yoki boshqa raqam qolamiz. Ko'ramiz qani. Bosib qaranglar. Bunaqa o'yinchi o'yinda, ya'ni bunaqa ID'li o'yinchi yo'q deb aytibdi. Keyin do'stlar, Vuzlon versiyasi kanalda videosi bor. To'g'ri, sal xatoliklar ketib qolganki, lekin o'shani ko'rsalang bo'ladi. Oddiygina kanalga kirasizlar, mana Cosmos o'shunaqa deb bosib qo'ygan joyga salimda o'tkazsalaring, playlist deb bosib qo'ygan yoki playlistlar deb bosib qo'ygan. O'sha yerga kirib, car parking alohida anaqa papkaga o'xshash ochib qo'ygan. Ustiga bossalaring, hamma car parkingda video ishlaganlar bitta joyda bo'ladi. Keyin mana qaranglar, menga o'qiyotgan tarafi 14 kun oldilarim naqa yo'q edi. 14 kun agar o'ynasak, bas shu bilan bizga ana beradi. Nima deydi? Yangi Mers, uni ichida yana bitta mashina va naqa tangachalar tanativasi keladigan va hozirgi yangi qo'shilgan narsa bu emotsiya. Emotsiyalarni faqat 4 ta donasini qo'ya olamiz xolos. Aha, menimcha car parkingda o'zgarishlar shuni ko'rdim, lekin o'zgarishlar yaxshigina, sal sezilarli darajada. Shuning bilan do'stlar, bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylamanki, video yaxshi tushuntira olishga harakat qildim. Hammangizga xayr, sizlar bilan Kosmos bo'ldi.